بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة هممزغ معلوم منا بغنغ كندا بس يرتمزن استقلال bayrami oldida turibmiz. 28 yillik arafasida turibmiz. Fursatdan foydalanib barchalaringizni yurtimizning mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Alloh taolo vatanimizni doimo obod, farovon, tinch bo'lishligini, yurtimizni jannat makon yurtlardan bo'lishligini, xalqimizni Alloh taoloni o'zini roziligini topadigan xalqlardan bo'lishligini nasib qilsin. Vatanimizni ravnaqi yo'lida astoydil fidokorona mehnat qilayotgan rahbariyat va xodimlarni xayrli ishlarda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Muhtaram jamoat, Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi. Va amma astaizu billah va amma bi ni'mati robbika fahaddis. Robbingni senga ato etgan barcha ne'mati haqida odamlarga so'zla. Zuhro surasining 11-oyati. Ushbu oyatni hukmiga binoan o'tgan yillar davomida yurtimizda amalga oshirilayotgan xayrli ishlar, erishilgan yutuqlarimizni yana bir karra eslab o'tmoqligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Zero erishilgan ne'matlarni zikr qilish ham shukrona ne'matga kiradi. Ma'lumki, yurtimizda har sohada yangiliklar, xalq farovonligi yo'lida ko'plab xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Shaxsan muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan, u kishining sa'y harakatlari bilan, xususan har xil sohalarga bevosita o'zlari kirib borib, yo'l yo'riq ko'rsatishlari ham shular jumlasidandir. Xususan bugungi kunda aholini uy-joylar bilan ta'minlash ham amalga oshirilib borilyapti. Shu qatorda nafaqat ta'minlangan, balkim ta'minoti kam bo'lgan, nogiron bo'lgan kishilarga ham alohida imtiyoz asosida uy-joylar ajratilyapti, ta'minlash yo'lga qo'yilgan. Buni albatta zikr qilib, bunga shukr keltirishimizlik zarur bo'ladi. Shuningdek, bugungi kunda ta'lim sohasiga ham juda katta e'tibor berilib turibdi. Ko'pchilikning xabari bor. Mana axborot vositalarida ham e'lon qilinib turibdi. Muhtaram prezidentimiz o'zlari ham bu masalada bevosita tashabbus ko'rsatib, yo'l yo'riq ko'rsatib turibdilar. Xususan o'qituvchilarimizni moddiy, ma'naviy qo'llab-quvvatlash, oylik maoshlarini oshirishga, ularga uy-joy olishga imkoniyat yaratib berishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'z-o'zidan ta'lim sohasini qo'llab-quvvatlashlik kelajak avlodni tarbiyasi bilan, ta'lim bilan shug'ullanadigan tabaqa, muallim, tarbiyachilar tabaqasiga berilgan e'tibor albatta kelajakka berilgan e'tibor hisoblanadi. Zero har bir o'zini hurmat qilgan xalq bugungi kunini o'ylash bilan birga kelajagi haqida ham qayg'uradi. Agar biz o'zimizni, kelajagimiz bo'lgan avlodlarimizga o'zimizdan keyin obod yurt qoldirishni istaydigan bo'ladigan bo'lsak, demak, yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga alohida e'tibor qaratishimiz zarur bo'ladi. Shuningdek, oxirgi yillarda diniy sohada ham keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilyapti. Hammamizga ma'lum, ajdodlarimiz, ulug' ulamolarimiz, islom olamiga tanilgan ajdodlarimizni ilmiy meroslarini o'rganishga qaratilgan ko'plab ishlar amalga oshirildi. Shu qatorida, ya'ni shu islohotlarni
amalga oshirilayotgan islohotlarni natijasi o'laroq yaqin kunlarda bo'lib o'tgan voqealarga nazarimizni qaratadigan bo'lsak, keyingi 2 yilda muborak haj safariga boruvchilarning soni ko'paydi. 2000 dan ziyoda qo'shimcha joylar yaratildi. Shuningdek, yil davomida umra safariga, umra ibodatiga boradiganlarga ham sharoitlar yaratildi. Albatta, bu mu'min musulmonlarni qalbiga mamnuniyat kirgizadigan ishlardan. Alloh taolaning baytini haj qilish, umra qilish, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ziyorat masjidlarini ziyorat qilish har bir musulmonning orzusi hisoblanadi. Bu yil mana hammamizga ma'lum haj safarini arzonlashtirish, undagi ko'rsatilayotgan xizmatlarni sifatini ko'tarish ham amalga oshirildi. O'tgan yilgiga qaraganda ancha arzon narxda, o'tgan yilgi sharoitlarga qaraganda yaxshi sharoitlarda bu yil hojilarimiz alhamdulillah haj amallarini bajarib qaytdilar. Muhtaram jamoat, adolat o'rnatish, avf qilish dinimizning asosiy g'oyalaridan hisoblanadi. Adolatparvarlik va kechirimlik jamiyat farovonligi hamda yurt obodligi uchun muhim omil hisoblanadi. Turli xil sabablar bilan urush bo'layotgan mintaqalarga ketib qolgan va tutqunlikda bo'lgan bir qancha vatandoshlarimiz, 100 dan ortiq vatandoshlarimiz yurtimizga qaytib kelishdi. Albatta, bu diniy sohada bo'layotgan islohotlarning natijasida amalga oshirildi. Shariatimizda bag'rikenglik va avf etishga ko'p da'vat qilingan. Chunki avf qilish Alloh taoloning ulug' sifatlaridan biri. Alloh taolo bu haqida Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi. Astagfirullah. Va in ta'fu va tasfahu va taghfiru fa innalloha g'afurur rahim. Agar sizlar avf etsangiz, qoyimasangiz va kechirsangiz, u holda albatta Alloh ham sizlarga nisbatan va mag'firatli va rahimlidir. Aldov oqibatida o'zga yurtga borib qolib, og'ir hayotiy davrni boshidan o'tkazgan bu vatandoshlarimizga hukumatimiz tomonidan tibbiy, psixologik, ruhiy, moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatildi. Ularning tinch hayotga qaytib, jamiyatga moslashishlari, ta'lim va ijtimoiy dasturlarda ishtirok etishlari uchun zarur sharoitlar yaratildi. Boshpana va ish bilan ta'minlash choralari ko'rildi. Shuningdek, o'tgan muborak Ramazon hayiti bayrami arafasida 600 ga yaqin mahbuslarga af etish to'g'risida prezident farmoni e'lon qilindi. Unga ko'ra, mahbuslarni bir qanchalari jazodan butunlay ozod qilindi. Qolganlari esa jazo muddati qisqartirilishiga erishildi. Farmon ijrosini ta'minlash maqsadida af etilgan shaxslarning ijtimoiy moslashuvi, ularni foydali mehnatga jalb etish va sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yishga ko'maklashish yuzasidan mas'ul vazirlik, idora va hokimliklarga tegishli topshiriqlar berildi. Abdulloh Avloniy rahmatullohi alayh ta'kidlaydilar. Har bir millatning taraqqiy etishi, yuksalishi, davlat va hukumatning bardavom bo'lishi adolatga bog'liqdir. Ushbu fikrning isboti ko'z o'ngimizda namoyon bo'lib turibdi. Mamlakatimiz kundan kun chiroy ochib, yurtdoshlarimizning ijtimoiy ahvollari yaxshilanib, eng muhimi xalqimizning davlatga bo'lgan ishonch tuyg'usi mustahkamlanib bormoqda. Albatta, bu erishilayotgan yutuqlar va amalga oshirilayotgan xayrli ishlarning zamirida yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalik, farovonlik alohida o'rin tutadi. Bu haqida hadis sharifda shunday marhamat qilinadi: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه
فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا Qaysi biringiz oilasi tinch, tani sog' va bir kunlik rizqi bor holda tong ottirsa, go'yoki butun dunyoni qo'lga kiritibdi deyilgan. Bu ne'matlarni davomli va ziyoda bo'lishi shukronaga bog'liqdir. Fuzayl ibn Ayoz rahmatullohi alayhi shunday deydilar. Man arafa ni'matallohi biqalbihi va hamida bilisanihi لم يستتم ذلك حتى يرى الزياده kim Allohning ne'matini qalban his qilib tilda e'tirof etsa e'tirofi oxiriga yetmasdan ne'matning ziyodaligini ko'radi Allohning ne'matlariga shukrona keltirishimiz avvalambor o'zimizga foyda ekan chunki Alloh Shunday zotki, bizni shukrimiz bilan uni xazinasi biror narsaga boy bo'lib yo xazinasidan biror narsa kamayib qolmaydi. Shukr qiladigan bo'lsak, avvalo o'zimiz uchun foyda bo'ladigan ish bo'ladi. Shuning uchun bu ne'matlarga doimiy shukr qilib turishligimiz bu ne'matlarni faqatgina ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladigan ish bo'ladi. Muhtaram azizlar, tabiiyki inson qayerda dunyoga kelsa, ana o'sha yer uning uchun vatan hisoblanadi. Kindik qoni to'kilgan joy uning uchun yer yuzida eng qimmatli dargoh hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari tug'ilib o'sgan shahar Makka-i Mukarrama haqida shunday deganlar. Ma atiyabaki min baladin va ahabbaki ilay ولولا ان قومي اخرجوني منك ما سكنت غيرك ابن عباس رضي الله عنه دان روايات قلنادي رسول الله صلى الله عليه وسلم aytadilar qanday ham yaxshi shaharsan menga qanday ham sevimlisan agar qavmim meni sendan chiqarmaganlarida sendan boshqa joyda yashamagan bo'lardim albatta vatanni sevish uni sog'inib yashash insonni tabiatda bo'ladigan bir nozik hisdir. Lekin vatanni sevish faqat tilda bo'lish kerak emas. Vatanni sevish insonni hayoti tarzida qiladigan amallarda namoyon bo'lish kerak. O'sha vatanda yashovchi yurtdoshlar, vatandoshlar hammalari bir bo'lib xayrixohlikda Yaxshilik uchun harakat qilib yashamoqliklari o'sha vatanni sevishning bir belgisi bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo shunday marhamat qiladi: "Va ta'awanu alal birri vat-taqva va la ta'awanu alal ismi val-udvan vattaqulloha innalloha shadidul iqob." Izgulik va taqvo yo'lida hamkorlik qilinglar. Gunoh va adovat yo'lida hamkorlik qilmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Albatta Alloh azobi shiddatli zotdir. Mana shu o'zimizni vatanimizda yashab turgan har bir mu'min musulmon avvalambor o'zi, ahli ayoli, yaqinlari, qarindoshlari hammalari jamiyat uchun foydali inson bo'lishga harakat qilishlari kerak. Buning uchun har bir odam o'zini burchi, vazifasi bo'lgan ishlarga astoydil harakat qilib, uni amalga oshirishga oshirishni paydan bo'lish kerak. Hozir bu yerda o'tirganlarning ko'pchiligi bir vaqtni o'zida ham farzand, ham ota, ham shu yurtni bir vatandoshi, undan tashqari ko'plab idora, tashkilotlarning vazifador, amaldor odamlari hisoblanadi. Har bir sifatda shu inson o'zini mas'uliyatini, o'zini vazifasini yaxshi ado qiladigan bo'lsa, mana shu yurtimizni ravnaqiga, musulmonlarni rivojlanishiga sabab bo'ladigan omil hisoblanadi. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar: "Ahabbun nasi ilallohi anfa'uhum linnas." Odamlarning Allohga eng sevimlisi insonlarga foydasi ko'proq tegadiganlaridir. Degan ekanlar.
Alloh taolo biz bandalariga o'zining behisob ne'matlaridan ne'matlari bilan bahramand etar ekan, o'z navbatida ana shu ne'matlarni qadriga yetib, shukrini ado qilish hammamizni burchimiz hisoblanadi. Alloh taolodan yetgan ne'mat kattami, kichikmi, har birini shukrini ado qilishimiz kerak bo'ladi. Bu shukrni ado qilishlik faqat til bilan aytishlik bilan bo'lmaydi, balki Alloh taoloning buyruqlariga, buyurgan narsalarga amal qilmoqlik, qaytargan narsalaridan qaytmoqlik bilan, shariatga muvofiq hayot kechirmoqlik bilan ro'yobga chiqadi. Shuningdek, bu narsa dunyoyu oxiratni saodatiga, manfaatiga sababchi bo'ladigan narsa bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi: "Astaizu billah walau anna ahlal qura amanu wattaqau" لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Agar namozgor yurtning aholisi iymon keltirgan va taqvo qilganlarida edi, ular ustiga osmonlar va yerdan barakotlar eshigi ochilib yuborilar edi, deb marhamat qilingan ekan. Ya'ni bu oyat hozirgi aytib o'tgan oyatimizdan juda katta ibrat olsak bo'ladi. Alloh taolo bandalarini barakotda bo'lishligi, xayrda, barakada bo'lishligini yo'llarini oson qilib qo'ygan ekan. Insondan ko'p narsa talab qilingani yo'q. Insondan iymon keltirish va shirk gunohlardan yiroq bo'lishlikni o'zi kifoya qilar ekan. Iymon keltirib, shirkdan, gunohlardan yiroq bo'ladigan bo'lsak, doimo xayrda, barakada bo'lar ekanmiz. Alloh hammamizni doimo o'zini to'atida, ibodatida, buyurganda yurib, qaytargandan qaytib, ne'matlariga shukr qilib yashamoqligimizni muvaffaq qilsin. Hammamizga ma'lum, mana o'quv yili ham boshlanib turibdi. Shu munosabat bilan ko'pchilikni bu yerda ota-ona bo'lganligi uchun farzandlarining tarbiyasiga mas'ul kishilar bo'lganligi uchun yana bir bor buni eslab o'tamiz. Buni o'zimiz uchun ham, sizlar uchun ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Farzand tarbiyasiga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Hozirgi kunda ko'pchilikni sharoiti shunaqaki, farzandlariga vaqt ajratishga imkoni yo'qdek tuyuladi. Tirikchilik, vazifa, har xil narsa bilan mashg'ul. Lekin shu bilan birga o'sha vazifalarni qatorida ota-onalik vazifasi borligini ham his qilish kerak. Bolalarimizga kuniga ko'p bo'lmasa ham vaqt ajratishimiz kerak. Xususan oila davrasida bo'lganimizda bolalarimizni harakatlari, gapirayotgan gaplari, qilayotgan ishlariga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Bu bolalarimizni ta'lim, xususan tarbiyasiga e'tiborli bo'lishligimiz kerak. Sunnatga muvofiq, shariatga muvofiq tarbiya qilib borishligimiz hammamizning burchimiz hisoblanadi. Alloh taolo hammamizni farzandlarimiz tarbiyasida o'zi madadkor bo'lsin. Dinga, shariatga muvofiq tarbiya qilishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir eslatib o'tadigan mavzuimiz ertaga Alloh nasib qilsa hijriy 1441-yilning 1-oyining 1-kuni, Muharram oyining 1-kuni bo'ladi. Shu munosabat bilan Muharram oyining, undagi ro'zaning, undagi amallarning fazilati haqida so'z yuritamiz. Muharram oyi hammamizga ma'lum, Ramazon oyidan keyingi eng hurmatli oy hisoblanadi. Muharram oyida Ashuro kuni bor. U Ashuro kuni fazli ham hammamizga ma'lum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir qancha hadislarda buni bayon qilganlar. Xususan Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar: "Afzalus siyami ba'da Ramazona shahrullohil Muharram." Ramazon oyidan, Ramazondan keyingi ro'zalarning afzali Allohning oyi Muharram ro'zasidir deganlar. Yana bir hadisda
İmam Termizi Abu Qatada radıyallahu anhudan rivayet qilgan hadiste şunday merhamet qiladilar. Siyamu yawmi Ashura'a inni ahtasibu ala Allahi an yukaffara as-sanata allati qablaha. Ashura kuni rozasi sababli Alloh o'tgan yilgi gunohlarni kechirishini umid qilaman deb marhamat qilgan ekanlar. Mana bu ikki rivoyatdan Muharram oyining va Muharram oyidagi Ashura kunining rozalari qanday fazilatligini bilib olsak bo'ladi. Albatta Alloh taoloni bizga bergan bu marhamati hisoblanadi. Bu oydan, bu fursatdan chiroyli foydalanishimiz, dunyoyu oxiratimiz uchun saodatga sabab bo'ladigan ajr savoblarni kasb qilishga urinishimiz zarur bo'ladi. Ashura kuni Muharram oyining 10-chi kuni hisoblanadi. Ashura kuni Muharram oyining 10-chi kunining ro'zasini 9-chi kuni bilan qo'shib tutish sunnat amal hisoblanadi. Faqat Ashura ro'zasini o'zini tutishlik, ya'ni 10-chi kunni o'zini tutishlik makruh hisoblanadi. Bu ko'plab fatvo kitoblarimizda bayon qilingan, xususan fatvoi Hindiyada shu aytilgan ekan. Ashura kunini kunidan bir kun avval va Ashura kunidan bir kun keyin qo'shib ro'za tutishlik mustahab amal hisoblanar ekan. Shuningdek, Ashura kunida ahli ayol uchun, oila uchun kengchilik qilish ham hadis shariflarda bayon qilingan. Imom Bayhaqiy Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilib shunday deydilar: Man wassa'a ala 'ayalihi yawma Ashura'a wassa'allohu 'alayhi fi sa'iri sanatihi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: Kim oila ahliga Ashura kunida kengchilik qilsa, yilning qolganida Alloh unga kengchilik qiladi degan ekanlar. Ashura kuni uchun alohida bir ahli ayolga, farzandlarga kengchilik qilish, ya'ni oziq-ovqatda, kiyim-kechak, boshqa ular muhtoj bo'ladigan narsada kengchilik qilishlik ana o'sha yilning davomida, ya'ni yil davomida kengchilikka sabab bo'ladigan ish ekan. Shuning uchun bunga e'tibor qilinadi. Albatta, isrofga isrofdan ehtiyot bo'lgan holda, saqlangan holda amalga oshiriladi bu ishlar. Mana shu hadisning hadis haqida imomi Sufyon as-Savriy hazratlari shunday degan ekanlar: Biz ushbu hadisni amalda qo'llab ko'rdik va uning aytilganidek ekanligiga guvoh bo'ldik degan ekanlar. Sufyon ibn Uyayna: Biz buni yillik 60 yil tajriba qilib ko'rdik va faqatgina yaxshilik ko'rdik degan ekanlar. Demak, Ashura kunida isrofdan yiroq bo'lgan holimizda ahli ayollarimizga, farzandlarimizga kengchilik qilishligimiz, ya'ni yeb ichishlarda, kiyishlarda kengchilik yaratishligimiz o'sha yilning qolganida ana shunday barakali holatda o'tishdan umiddorlik qilingan holatda amalga oshirilar ekan. Bu yil hisob-kitobga ko'ra Ashura kuni 9-sentyabr dushanba kuniga to'g'ri keladi, ya'ni dushanba kuni Ashura bo'ladigan bo'lsa, bir kun oldin, yakshanba, dushanba imkonini qilganlar, seshanba kuni ham roza tutishlari tavsiya qilinadi. Alloh taolo hammamizga bu fazilatli Muharram oyini har bir lahzasini g'animat bilgan holatda harakat qilmoqligimizni, ibodat qilib rozalar tutmoqligimizni muvaffaq aylasin. Bu oyning fazilatidan hayotlarimizni barakotli bo'lishligini Alloh nasib qilsin. Yana bir mavzuyimiz hozirgi kunda islom ummatining ichida bo'lib turgan bir xunuk holatlardan biri, u ham bo'lsa musulmon kishi musulmon birodarini kufr nisbati bilan ayblashligi holati. Islom dini ta'limotiga ko'ra biror insonni hujjati bo'lmasdan turib kofir deb hukm qilishlik mumkin emas amal. Bunga islom manbalarida qator dalillar keltirilgan.
xususan Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: uch narsa iymonning aslidandir. La ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik, uni gunohi tufayli kofir demaymiz, amali tufayli islomdan chiqarmaymiz. Ushbu hadisda, hadis sharifda musulmon inson boshqa dindoshiga nisbatan qanday munosabatda bo'lish kerakligi haqida aniq tavsiyalar berilyapti. Ya'ni haqiqiy mu'min boshqa birodarini gunoh tufayli kofirga chiqarmasligi, uni qilgan amali sababli unga mu'min emassan degan so'zni aytmasligi lozimligi uqtirilmoqda. Abu Zar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning: kishi birovni fosiqlikda yoki kofirlikda ayblasa-yu, sherigi unday bo'lmasa, bu albatta uning o'ziga qaytadi, deyotganlarini eshitdim. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan ekanlar. Ya'ni biror kishi, Alloh aslasin, mu'min musulmon birodarini kufrda yoki fosiqlikda ayblaydigan bo'lsa, ayblangan odamda o'sha gap bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh aslasin, shu ayblovni qilgan odam o'sha sifatga dohil bo'lib qolar ekan. Bundan ehtiyot bo'lmoqligimiz lozim albatta. Maturidiy ta'limotiga ko'ra, musulmonni kabira, ya'ni katta gunoh sababli ham dindan chiqdi deyilmaydi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aqida borasidagi mu'tabar hisoblangan Al-Fiqhul Akbar kitoblarida shunday deyiladi: musulmon shaxsni biror gunoh sababli, garchi u katta gunoh bo'lsa ham, ya'ni kabira bo'lsa ham, modomiki uni halol sanamas ekan, kofirga chiqarmaymiz va undan iymon ismini ham ketkazmaymiz, uni mu'min deb ataymiz. Qomusiy olim Abu Ja'far Tahoviy al-Hanafi ham o'zining Al-Aqidatu Tahoviyya asarida shunday deydi: qibla ahlilarining birortasini gunohi sababli, modomiki uni halol sanamas ekan, kofirga chiqarmaymiz. Mana bu hozir keltirilgan dalillardan ko'rib turibdiki, musulmon kishi birodarini asossiz, hujjatsiz yoki qilayotgan ishi tufayli, ba'zi bir gunohlarga qo'l urganligi tufayli uni kufrda ayblashligi noto'g'ri ish bo'ladi. Mashhur Hanafi ulamolardan Ibn Nujaym o'zining Al-Bahrur Ro'iq asarida: agar bu masalada, ya'ni bir inson amaliga qarab kofirga chiqishi masalasida kofir deyish uchun 99 dalil bo'lsa-yu, kofir demaslik uchun birgina dalil bo'lsa, 99-tasini qo'yib, o'sha bir dalilni olish kerak degan ekanlar. Shunday ekan, musulmon shaxs o'zini sunnatga ergashgan, salafi solihga ergashganligini da'vo qiladigan bo'lsa, o'shilarni yo'lini tutmoqligi kerak bo'ladi. Salafi solihlarimiz ham bu borada juda ehtiyotkor bo'lishgan. Gunohkor musulmonlarni kufrda yoki boshqa, ya'ni dindan chiqishda hech qachon ayblamaganlar. Shu yo'lni tutish uchun harakat qilmoqligimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo hammamizni o'zining rushti hidoyatida bardavom qilsin. Musulmonlarning oralaridagi aka-ukalik munosabatlarini mustahkam qilsin. Bir-birlarini kufrda yoki fisqda ayblashlardan Alloh o'zi asrasin.